Hayotda shunaqa kunlar bo'larkanki, o'zing ishongan eng yaqin do'sting ham og'ir kuningda tashlab ketarkan. Sula Studios taqdim etadi. Bu video hayotiy voqealarga asoslangan holda suratga olindi. Sodiq do'st klipi. Omad ketib pulim qolmaganda eng yaqin do'stlarimni ham topa olmadim. Lekin meni birgina sodiq va yaqin do'stim bor edi. To'g'ri, u mehribon inson emasdir, lekin mehribon do'st bo'la olardi. Ba'zi insonlardan ko'ra temir mashina afzal ekan. Bilasizmi nega? Kayfiyatim buzilganda u menga xohlagan tezlikni bera olardi. Yoqimli musiqalar qo'yib xohlagan joyimga bora olardi. Eng muhimi bilasizmi nima? Man uni sotib yubormagunimcha u meni hech qachon sotmasdi. Assalomu alaykum aka. Hormang, yaxshi ishlayapsizmi, charchamayapsizmi? Siz aka? Mashinamga shu toychog'imga polniy bak eng yaxshi benziningizdan quyib bering aka. Xo'p bo'ladi. 525 ming bo'ladi. Hayot bizni sinovga tashladi. Kim do'st, kim dushman ajratmadi. Do'st, hayot ko'zlarimni yoshladi. Rahm shafqatsiz jazoladi. Rizqini bo'lashgan, haqqimni yemagan, yonimda tek turgan do'st, do'st. Onam betob bo'lsa, men kabi qayg'urgan, yonimda tek turgan do'st, aziz do'st. Yonginamda yon bo'lgan, yoshligim birga o'tgan, yesab bo'lishib yegan do'st, do'st. Yonginamda yon bo'lgan, yoshligim birga o'tgan, yesab bo'lishib yegan do'st, do'st. Oqibat qalbda yashasin albat, vaqt o'tib do'stga do'st muhtoj bo'ladi albatta. Yuz tuban mol dunyo boylik quliga aylandimi, bir kun kelib aniq qolar g'aflatda. Avvali o'yla topiladi mayli pul boylik, munosabat buzildimi tiklash qiyindir do'stlik. Axir do'stlik illa hayotning ham bo'lar mazmunli, haqiqiy do'stlar ko'p emas bo'lar ekan sanoqli. Og'ir kuningda yoningda bo'ladigan bu kim? Soxta do'stlar esa bahona topib turar jam. Ba'zilar yoningda paydo bo'lar bo'lsa foyda, haqiqiylari tayyor turar har vaqt har joyda. Chin do'stlarim sizlardan bir umrga minnatdorman. Yaxshi yomon kunlaringizda doimo men borman. O'rtamizda mustahkam ishonch buzilmasa bas, haqiqiy do'stlik boylik bilan hech ham o'lchamas. Rizqini bo'lashgan, haqqimni yemagan, yonimda tek turgan do'st, do'st. Onam betob bo'lsa, men kabi qayg'urgan, yonimda tek turgan do'st, aziz do'st. Yonginamda yon bo'lgan, yoshligim birga o'tgan, yesab bo'lishib yegan do'st, do'st. Yonginamda yon bo'lgan, yoshligim birga o'tgan, yesab bo'lishib yegan.